Muhtaram radio tinglovchilar, tungi adabiy dramatik eshitirishimizni boshlaymiz. Hozir e'tiboringizga yozuvchi Yahyo tog'a qalamiga mansub Suv Parisi deb nomlangan radio pastanovkani havola qilamiz. Marhamat, tinglang. Baxtiyorning hovlisi. Yotoqxonada Baxtiyorning xotini Gulsara uxlab yotibdi. Yonidagi yostiqda Abdulla Qodiriyning sahifalari ochiq qolgan Mehrobdan chayon kitobi. Uyqudagi sanamning labida nim tabassum yoyildi. Gulsaraning tushi. Baxtiyor she'r yozayotgandi. U yozuvlaridan bosh ko'tarmay yoriga so'z qotdi. Keldingmi, Gulsara? Keldim, begim. Xush kelibsan, gulam. Keldim, begim. Marhamat, o'tir. O'tirgani kelganim yo'q. Unda nima maqsadda kelding? Siz bilan Bahri bayt qilgali keldim. Boshla unda. Uyat qilmaysizmi? Sen uyat qilmasang bo'ldi. Qani boshlay qol. Gulsara mashhur romandagi Rano kabi gullarga yaqin borib, Bahri baytni boshladi. Baxtiyor Anvar kabi javob aytaverdi. Men baxt toparmanmi, devona kangul? Sen meni topolsang, baxt topganing shul. Oqshom chog'i edi, dil pora-pora. Dilingni yorginda, oshig'i zora. O'zim anglolmadim, nadin dilda oh. Dil nadin ogohdir, ondadir panoh. Qayg'umi qiynalar quchoqlarimda. Bu sirli nag'madur quloqlarimda. Muncha men g'amginman, munchalar g'amnok. Bag'rimni it tirnab, aylamishdir chok. Baxtiyor yorini qattiqroq quchib o'ziga qaratdi. Gulsara uyalib ko'zlarini quyi oldi. Nechun manim dilim munchalar dalli. Taskin izlaydir ul, yo bir tasalli. Baxtiyor Gulsarani qattiq quchib yerdan uzdi. Ilojsiz sanam najot istab pahlavon yorining ko'ziga termildi. Men baxt toparmanmi, devona kangul? Sen o'zingni topsang, baxt topganing shul. Baxtiyor yorining oppoq tomoqlariga lab bosdi. Gulsaraning boshi aylandi. Uning ko'z oldida dunyo chirpirak bo'lib aylana boshladi. Yigit sevgilisini belidan quchgancha aylantirar ekan, entikib boshqa she'r o'qidi. Biz baxtiyor bo'lganmiz, xo'p. Bizni zafar quchajak. Tepamizda charx urishib, qaldirg'ochlar uchajak. Ha, rostdan ularning boshlari uzra baxt timsoli bo'lgan qaldirg'ochlar charx urib boshladilar. Bo'ldi dadasi, boshlarim aylanib ketdi. Boshlaring baxtdan aylansin. Ko'zlarim tinib ketdi. Ko'zingdan o'zim aylanay. Baxtiyor yorini yerga qo'yar ekan xumor ko'zlaridan bo'sa oldi. Qo'ying dadasi, bolalar. Degancha Gulsara uyg'onib ketdi. U xushnud kerishar ekan, shuuri yorishib xavotir ichra ilk burilib yoniga qaradi.
Bolalar kravatida chaqalog'i pishillab uxlab yotibdi. Gulsara bu yoniga burildi. Erining yostig'i bo'sh. Faqat kitob. Gulsara muqovani yopib, kitobni yostiq tagiga qo'ydi-da, o'rnidan turdi. Qo'shni xonadagi bolalardan xabar olgani chiqqan ona simkravatda uxlab yotgan qizini ko'rdi. Qizining yonidagi xontaxtada tunchiroq yoniq qolibdi. O'quv yozuv anjomlari. 9-sinf adabiyot darsligi va hokazo. Pastda qator solingan ko'rpadan 10 yashar va 12 yashar o'g'il bolalarning boshi chiqib turibdi. Gulsara bolalarning ustini yashlab yopib, silab-sipalab xonasiga qaytdi. U yana o'rniga cho'zilar ekan, eri bilan bo'lib o'tgan kechqurungi suhbatni esladi. Suv tortayotgan bo'lmasin tag'in. Bilmadim, xotin bilmadim. Lekin hozir bormasam. Gulsara devordagi soatga bir qaradi-da, boshini ko'rpaga burkadi. Tun. Oydin ko'l. Oy sho'lasida ko'l ichra bir-birini qo'shib turgan yigit va go'zal bir sanam namoyon bo'ldi. Uzoqdan visolning baxtiyor onlarini eslatuvchi bu manzara aslida g'amgin vido sahnasi edi. To'lqinlar ohista mavjlanarkan, avvalo yigitning alamnok, keyin ul sanamning shikasta ovozi eshitildi. Bular qahramonlarimiz Baxtiyor va Suv parisi edilar. Pari, hammasi tamommi? Tamom. Yana kelasanmi? 100 yildan keyin. Oh, nahotki. Ha. Ming afsus. Alvido, Baxtiyor. Alvido, mening baxti qaro Baxtiyorim. Baxtiyor osmonga tikildi. Osmonda oymoma, yakkam-dukkam yulduzlar xira ko'zga tashlanadi. Tungi samoning bir chetidagi qoramtir bulut o'rnidan qo'zg'algandek bo'ldi. Pari zabardast quchoqdan sirg'alib suvga tushar ekan, entikib Baxtiyorning yelkalaridan ushlaydi. Baquvvat ko'kraklariga bosh qo'ydi. Nihoyat pari suvga kirib ketdi. Uning yelkasidagi ko'm-ko'k baxmal suv betida yastanib qolaverdi. Baxtiyor avval baxmalga, so'ng qator xalqachalar hosil qilib jimirlab turgan suvga termulib, g'amgin shivirladi. Alvido, baxtim guli. Suvga uzoq termilib o'tirgan yigit sekin ko'ldan chiqib ketdi. U engashib qirg'oqda qoldirib ketgan kamzulini olganida nimadir taraqlab toshga urildi. Yigit tosh ustida yotgan tilla qadahni qo'liga oldi. Qadah oy nurida tovlanib ketdi. Baxtiyor qadahga termulganicha xotiraga berildi. Ko'lda kula-kula suv parisi cho'g'ilmoqda. Oy nurida uning oppoq yelkalari, yashil top sochlari sal qorayib, elas-elas ko'zga tashlanadi. Go'zal bir raqsga tushayotgan pari yarim ishva, yarim noz ila Baxtiyorni o'ziga ildi. Baxtiyor bir zum
hayrat u sarosimada qotib qoldi. So'ng Xudoga tavakkal dedi-yu, kamzulini yechgancha suvga kirdi. Parining jarangdor ovozi yangradi. Salom, Baxtiyor. Salom. Hayron bo'lyapsanmi? Ha, lekin sen meni taniysanmi? Taniyman. Sen o'zi kimsan? Men suv parisiman. Suv parisi? Ha. Seni men chaqirdim. Ko'rdim. Yo'q. Men seni uyingdan chaqirib oldim. Uyimdan? Ha, uyingdan. Lolo hayron Baxtiyor bir zum xayolga botdi. Kechki payt Baxtiyorning uyi. Baliqchilik anjomlarini ko'tarib chiqib ketayotgan Baxtiyorni xotini to'xtatdi. Ha? Yo'l bo'lsin, dadasi. Oydin ko'lga. Ha? Uyingizdan ilon chiqdimi? Ha, kech bo'lib qoldi-ku. Ha, nima qildi? Voy, ilgari baliqqa ertaroq borardingiz. To'g'ri, xotin. Lekin negadir yuragim entikib ketyapti. Voy. Suv tortayotgan bo'lmasin tag'in? Bilmadim, xotin. Lekin hozir ko'lga bormasam, yuragim naq yorilib ketadi. Voy. Baliqqami o'zi? Buni ham bilmadim, xotin, bilmadim. Sal charchabman shekilli. Ko'ngilni chigilini yozib kelmasam bo'lmaydi. Tun. Oydin ko'l. Sho'ri sal yorishgan Baxtiyor parini savolga tutdi. Nimaga chaqirding? Pari nim kulgu hadya qildi. Meni o'ldirasanmi? Pari yo'q degandek bosh irg'adi. Suv tortgani shumi yoki ehtimol? Pari sirli bir kulgu ila keyingi so'zlarini nazmga tizdi. Har 100 yilda 100 pari jo'natilar yer sari. Bil, bul visol onlari belgilab qo'yilgandir almisoqdan ilgari. Ajabo. Men senga sira yomonlik tilamayman. Men senga saodat baxsh etgali kelganman. Yigitni hayajon chulg'adi. Bul hayajon beixtiyor tilga ham ko'chdi. Men seni uyimga olib ketaman. Uyingga? Uyingda men nima qilaman? Endi pari xavotirga tushdi. Men senga marmardan hovuzlar qurib beraman. Odamlar nima deydi? Menga baribir. 50 yil ular orasida yashab zixircha mehr ko'rmadim. 50 yilda sen ko'rmagan mehrni men sening yo'rig'ing bo'lak. Senga men mehr ko'rsataman. Sen? Ha, men. Men seni sevib qoldim. Ah, odam bolalari. Sevmaguncha bir-biringizga mehr ko'rsatmas ekansizlar-da. Ehtimol. Men axir odam emasman. Baribir men seni sevaman. Baxtiyor entikib parini bag'riga bosdi. Parining sochidanmi, ko'zidanmi chak-chak suv tomdi. Qirg'oqda turgan yo'lbars burilib iziga ketdi. Tong otar. Baxtiyorning uyi. Toshqoyna qoshidagi kresloda pari o'tiribdi. Tepasida Baxtiyor turibdi. Pari atru upalarni bir-bir ushlab ko'radi, hidlab ko'radi. Uning nozik qo'llari va yashil sochlari ko'rinadi xolos. Baxtiyor mamnun jilmayib qo'yadi. Shubay
Baqirib chaqirib xonaga qo'lida o'qlov tutgan Baxtiyorning xotini kirib keladi. Voy dod! Voy sho'rim! Sharmanda bo'ldim. Uyim kuydi. Pari qo'rqib orom kursiga cho'kib ketdi. Gulsaraga Baxtiyor ro'paro keldi. Hay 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 xotin. Hey. Bu yana nima sharma deganchilik? Abu manjalaqini qayodan topib keldingiz? Hay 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 onasi. Shaytonga hayf ber. Og'zingga qarab gapirsang-chi. Axir bu suv parisi. Nima? Qanaqa suv parisi? Aldaganingiz nimasi? Aldamayapman xotin, chin so'zim. Rostdan ham bu suv parisi. Mana o'zing ko'r. O'rtada qalqon bo'lib turgan Baxtiyor sal tsarilib xotiniga yo'l berdi. Gulsara orom kursining ustidan engashinqirab qaradi-yu, "Voy sho'rim" deganicha shilq qetib o'tirib qoldi. Baxtiyor shosha-pisha uni ko'tarib, keyingi orom kursiga o'tkazdi va mashrafadan suv quyib tutdi. Suvdan bir yutinib sal o'ziga kelgan xotini asta so'zladi. Bar-bar, bu it balig'ingizni yo'qoting. Xotin, it balig'i emas, suv parisi. Sal tilingni tiysang-chi, qarg'ab netib qo'ymasin tag'in. Zo'rg'a erishgan uy joyimizdan ayrilib qolmaylik. Har holda pari degan oti bor. Pari? Ha, pari. Hey, sen kim o'tir? Allaqachon ism ham qo'yib yubordilar-da, a? Ay endi shuni qaro. Meni uyimda nima qilib yuribdi bu balo? Er norizo bosh chayqadi. Hay, hay pari. Ha, balli. Bu boshqa gap. Nima bo'lsa ham usti boshini yopib olsin. Xo'p, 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 yopadi, bo'ldi. Xotin og'ir qo'zg'alib o'rnidan turdi-da, taxmondan bir kiyimlik ko'k baxmal olib tashladi. Juda xunuk ko'rinar ekan. Pari norizo boqdi. Sen menga ko'zingni loq qilma, pari. Xo'pmi? Men bu kishini qonuniy xotini bo'laman. Ha, hali odamlar nima deydi? Baxtiyor pari bilan ko'z urishtirib, jilmayib qo'ydi. Qurilish boshqarmasi. Zamonaviy idora. Baxtiyor va qurilish boshqarmasi rahbari Qodir Nishonovich yuzma-yuz o'tirishibdi. Baxtiyor yordam so'rab kelgan. Yo'q, og'ayni. Yordam bera olmayman. Nimaga endi? Mablag' masalasi chato. Mablag'ni o'zim topaman. Qo'y, bosh pulni qotirma. Bu ertagingni bolalar bog'chasiga borib ayt. Suv parisi tutib olganmisan deb eshitdim. Tutib olganim yo'q. U meni uyimdan chaqirib oldi. Endi juda oshirib olding. Qodir Nishonovich, siz 4 nafar usta bersangiz bo'gani. Yordam bera olmaymiz dedim-ku. Qodir aka, nima Qodir aka? Bo'ldi, bor, boshingni qotirma. Bozor kuni. 4 nafar ayol biri olib, biri qo'yib suhbatlashyapti. Voy! Gulsara bechoraga juda qiyin bo'libdi-da. Nimasini aytasiz, ovsinjon? Ha. Bu yigit o'lgir o'sha chin qarchaga pari deb ot ham qo'yibdi-ya. Hay, hay, hay. Ko'zlari ko'm-ko'kmish. Ha. Voy, chet elnikidir-da. Sochlari yam yashilmish. Xotini boyaqish ko'rib o'tirganini qarang-a. Mushto o'ziga qiyin. Hali marmar hovuz qurdirish kerak. Ertasi kuni qurilish mollari do'koni. Do'konning egasi sotvoldagi Baxtiyorning qo'ltig'idan olib, chekkaroqqa tortadi. Baxtiyor uka, menga qara. Labay, jonim kam. Shu marmar hovuz qurish oson ish emas, bilaman. Jo'ja birday jon bo'lsang, yaxshi o'sha suv parisini menga bera qol, ha? Bilasan, meni bir emas, ikkita marmar hovuzim bor. Xohlasa unisida, xohlasa munisida cho'milib yuraveradi. Seni ham xursand qilaman. Qo'yinga sotvoldi aka,
Bu sizga sotiladigan matohmidi ki? Hay, o'zing bilasan uka. Endi bir maslahat tariqasida aytdim-da. Men boshqa maslahat bilan kelganman. Boyagi gap. Uncha katta hovuz qurmayman. Ikkiga ikki bo'lsa bo'ldi. Shunga yarasha material berib tursangiz. 3-4 oyda pulini berardim. Yo'q, ukam, nasiyaga ishlamaymiz. Bilasan-u. Nima, menga ishonmaysizmi? Yo'q, ishonaman, uka, ishonaman. Endi lekin nima lekin? Axir o'rtada akukachilik degan gaplar bor. Qolaversa, odamgarchilik. Endi sen ham tushungin, oyni oxiri, uka. Hech ham yordam bera olmayman. Kel, senga bir latifa aytib bera qolay, a? Qo'yinge, quruq qoshiq og'iz yirtar. Kelib-kelib dardimni sizga aytdimmi? Baxtiyor zarda bilan eshikni yulqib ochib, tashqariga chiqib ketdi. Do'kondor ayyorona jilmayib qoldi. Ikki qishloqni ulovchi uzun yo'l. Ikki oqsoqol, ikki eshakda to'ydan qaytishyapti. Ularning biri Tog'ay oqsoqol, ikkinchisi Jo'ra xo'ja ishon. Suhbat avjida. Otasiga rahmat ey. Bu Qodir qassob bir aqiqa bahonasida shaharga 1000 kishiga osh berib o'tiribdi-ya. Hay endi to'yda Tog'ay oqsoqol, bittagina o'g'li, orzu havas deganlaridek. Shu orzu havasi chegarasi bo'lmasa ekanda, a kuniga 10 ta buqani adarib turgandan keyin. Shuncha ko'z kuniga ketar ekanmi, Jo'ra xo'ja ishon? Ketadi, Tog'ay oqsoqol, ketadi. A katta shaharga shu ham yetmaydi. Yo'q. Buni kilosi palon pul bo'lib tursa, Qalon puli bo'lmasa, bunaqa to'y berarmidi? Ha, bersa bersin. Eplasa 40 kecha 40 kunda so'y bersin. Ha. Lekin kambag'alroq odam to'y beraman desa, qiyin-da. Hay, endi hamma ham ko'rpasiga qarab oyoq uzatadi-da. Ha, ordi xavaz deganingizga aytaman-da. Ordi xavaz degani sen boy ekansan, bu kambag'al ekan deb o'tirmasa, bunday dardabali to'yni ko'rib kambag'alni ko'kayi kesilib qolmasin deyman-da. Ana, to'yda eshitdingiz. Nazirxonni bolasi ham to'y bermoqchi ekan. Ha, o'zi kambag'algina bir yigit. Baxtiyormi? Ha-da. Bollari qolib shu suv parisiga to'y qilib berar ekan. Hay, endi elga ma'lum qo'ysa kerak-da. Nimasini ma'lum qiladi? Yo, uylanmoqchimi? Ha, uylansa uylanaveradi-da. Aleykum assalom. Ha, bolalarim, yo'l bo'lsin. Suv parisini ko'rishga ketyapmiz-da. Bolalar g'izillab o'tib ketishdi. Ana, Tog'ay oqsoqol. Ha, bolamni bilgani, olamni bilgani. Baxtiyorning hovlisi. 4 nafar norg'ul yigit hovuz qovlashyapti. Darvozaxonada Baxtiyor bilan qo'lida charm papka tutgan galstuklik kishi suhbatlashib o'tirishdi. Papkalik kishi sal sovuqqon. Baxtiyor xafaqon, tutoqqan. Har holda bu narsani xususiy mulk bo'lib turishi qonunga to'g'ri kelmaydi. Endi narsa demang-ki, narsa bo'lmasa nima? O'zingiz odam emas, deyapsiz. To'g'ri, odam emas, lekin odamday narsa. Odammi, odam emasmi? Hali chiqsa sotib, tomosha ham ko'rsatarsiz. Qanaqa tomosha? Ana, hovuz kavlayapsiz-ku. Vakil hovuz tomonga ishora qildi. Yigitlardan biri vakilga g'azabnok qarab qo'ydi. Bu suv parisi axir. Unga suv kerak. Bu masalada hali suv xo'jaligidan kelishar. Men mulk solig'i deb kelganman. Buni nimasi mulk? Mulk bo'lmasa, davlat hisobiga o'tkazing. Qanaqasiga? Ana shaharga olib tushingda, hayvonot bog'iga topshiring. Bu hayvon emas axir. Odam ham emas, hayvon emas. Narsa desa xafa bo'lasiz yana. Biror sut emizi uchun ish qilib, yo tuxumdan ko'payishadimi bular ham timsohga o'xshab. Shunisini bilmadim lekin. Lekin
Menga baribir. Bizga ham baribir. Odammi, hayvonmi, hashoratmi? Shubay. Vakilga yuzlangan televideniya xodimlari bilan birga kelgan muxbir yigit suhbatni bo'lib yubordi. Kechirasiz. Shoir Baxtiyor Murod sizmisiz? Yo'q. Bu kishi. Men hali yana kelaman. Vakil keyingi gapni Baxtiyorga aytib, xayr ma'zurni nasiya qilgancha jo'nab ketdi. Baxtiyor aka, men olamga sayohat ko'rsatuvining muallifi va boshlovchisi. Boshlovchi, boring. Olamga sayohat qiling. A biznikida nima bor sizga? Baxtiyor jahl bilan darvozani yopdi. Baxtiyor tutoqib hovliga kirdi-da, obdastani qo'liga oldi. Shu payt uni Gulsara so'riga taklif qildi. Dadasi, bir piyola choy ichib oling. Bolalar qani? Ichkarida yangalari bilan o'tirishibdi. Qanaqa yangalari? Voy, suv parisi bilan-da. Ha, nima deysin bo'lmasa? Kim biladi deysan onasi. Baxtiyor! O Baxtiyor! Hozir, hozir. Ya, kelinglar, kelinglar. Qani marhamat. Hovliga Baxtiyorning shaharlik ijodkor birodarlari kirib kelishdi. Ularning biri olim, ikkinchisi shoir Shirinboy Suxoniy, uchinchisi rejissyor Sunnatilla Qarshiboyev, to'rtinchisi rassom Ruslan Rufat. Ijodkorlar g'alag'ovur bilan kelishib, so'riga joylashishdi. Xalqimiz to'q, yurtimiz obod bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Bu ilhom parisini tutib olibsan deb eshitdik. Kimdan eshita qolding? Xotinlarni og'zida du-du gap. Ilhom parisi bo'lsa, biz ham bir ko'raylik deb kelaverdik. Ilhom parisi emas. Suv parisi. Ha, hammayli. Ha, odamga ilhom bag'ishlasa bo'ldi-da. Bizga biror haftaga berib turarsan axir. Yangi doston yozayotgandim. Shunga Xo'p. Mayli. Senga chi, Ruslan. Men nima edi? Ha, menga bersang suratini chizaman. Biror jurnalning birinchi betida chiqaraman. 4 kraskada. Bu arada do'stlar ko'tarib kelgan noz-ne'matlar dasturxonga qo'yildi. Rejissyor qadahlarga ichkilik quyib tarqatdi. Birinchi so'z taniqli shoir Shirinboy Suxoniyga, ya'ni menga. Men xalqimizning kamtar va ajoyib shoiri do'stim Baxtiyor Murodga ulug' saodatlar tilayman. Ijodiga rivoj, dolzarb mavzuda zo'r she'rlar yozsin. Shunga yarasha katta gonorarlarga ega bo'lsin. Bola chaqasini baxtiga, bizni baxtimizga uzoq yillar sog'i salomat bo'lsin. Bu dunyoda har bir yigit umrida bir marta bo'lsa ham o'z suv parisini tutib olsin. Bu ajoyib jom so'zimga yangi to'rtligimni ilova qilaman. Davom etar hayotning darsi, erkaklarning yoshu qarisi, barisining armoni bitti, suv parisi, ilhom parisi. Qani oldik. Ey yashay soya. Oyila, gap yo'q. Barakalla. Rahmat. Bu boshlanishi og'ayni. Parini berib tursang, shunaqa go'zal qasida yozamanki, bu sening adabiyotimizga qo'shgan ulkan hissang bo'ladi. Rejissyor keyingi qadahlarga may quyarkan qoshirim qildi. Adabiyot go'zal, lekin matematika tengsiz degan yana bir shoir. To'g'ri. Mana men, xabaring bor. Inson va shimpanze degan mavzuda ilmiy ish qilyapman. Shu parini menga bersang, mavzuni o'zgartirardim. Inson va suv parisi debmi? Bale, topding. Inson va suv parisining tadrijiy rivojlanishi. Har holda laboratoriyamni suv parisiga mo'ljallab o'zgartirardim. Qiziq-ku, laboratoriya sharoitida tadqiqot olib borardim. Nima dedinglar? Hali birorta suv devi ham kerak bo'lar. Hovuz kovlayotgan yigitlar buguncha ishlarini tugatishdi shekilli. Baxtiyor aka, bizga ruxsat. Choy poyishib ketinglar.
Ha, hashar oshi degan gaplar bor. Rahmat, sal kechikdik. Sinfdoshimizning vecherga borishimiz kerak edi. Lekin sahar kelib ishni davom ettiramiz. Undoq bo'lsa iloj qancha? Mayli, yaxshi boringlar. Ertaga o'z qo'lim bilan chiroyli shovla qilib beraman. Suvni salkamroq qila qoling. Ha, osh ekanda, demak. Ha, bo'ldi. Osh bo'lsa oshda. Hazillashdim, Baxtiyor aka. Hazil-pazil yo'q. Sizlar vecherni o'tkazib kelaveringlar. Bu yog'ini o'zim boplayman. Mayli, o'zingiz bo'lasiz. Xayr akalar. Omon bo'lsinlar, omon bo'lsinlar. Xo'p, xayr. Oq yo'l, xayr. Hasharchilarni kuzatib chiqqan Baxtiyor ko'chada tumonat odamga duch keldi. Bular suv parisini ko'rishga kelgan ishqibozlar. Eng avvalo boyagi velosiped mingan bolalar Baxtiyorni oldiga chopib kelishdi. Suv parisini bitta ko'rsating aka, bitta ko'raylik. Iltimos, bir marta ko'raylik. Yo'q, bo'ldi, tomosha tamom. Hammaga ruxsat. Voy, nima balo, bu esini yeb qo'yganmi? Ey, suv parisi hammamizniki. To'g'ri, hammaniki. Uni yashirib, uyda saqlab o'tirishga hech kimning haqqi yo'q, mehribonim. Ishonmanglar, u shunchaki hammani laqillatyapti. To'xtanglar, to'xtanglar, balki kattaroq qurbaqa ham tutib olgandir. Ha, keyin bu qurbaqa malikaga ham aylangandir. Bularga qanday ko'rsataman axir? Ichkarida Baxtiyor darvozaga suyanib qayg'uga cho'mgan. Tun, oydin ko'l. Tilla qadaqda Baxtiyorga may tutadi. Ol Baxtiyor, ich. Nima bu? Xayrat mayi. Xayrat mayi? Ha. Xayrat mayi. Tushunmadim. Men sening qalbingdagi xayrat tuyg'ularini yangilagani ham kelganman. Nimaga endi? Axir sen shoirsan. Qanaqa shoir? Shunchaki alamdanmi, ayriliqdanmi istirobga tushib, ulbul qoralaganman xolos. Shoir ana do'stim Shirinboy Suxaniy har yili bir yangi kitob chiqaradi. To'g'ri. Uning suxani shiringa o'xshaydi. O'zim she'rlarini o'qiyman-u, yuragim jiz etmaydi. O'ziga ayt. Ayta olmayman. Nimaga? Do'stim axir, buning ustiga ega kesimi o'rnida qofiyalari ham to'q, e'tiroz bildiradigan joyini o'zi yo'q. Hayratlanadigan joyichi? Bilmadim. Baxtiyorning hovlisi. Uning qizi Nilufar shirinlik to'la patnisni dasturxonga qo'yib qaytmoqchi bo'lganida uni shoir Shirinboy Suxaniy to'xtatdi. Men qara Nilu, suv parisini ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. Qanday ekan? Biram yaxshi. Ha, dadang bizga ko'rsatmayapti-ku. Bilasman, amaki, unga ko'zi tushgan odam gunohkor bo'lar ekan. Sizlar ko'rib turibsizlar-ku. Bolalar begunoh. Sen aralashmay tur. Gapiryaptimi o'zi? Dadamga gapirdilar, bizga hech narsa degani yo'q hali. Nima qilyapti? Yig'layapti. Yig'layapti? Nimaga? Televizorda suv uchun kurash degan film beriluvdi. O'shani ko'rib yig'layapti. Ana xolos. Bu suv degani ularda ham muammo ekanda. Yaxshi o'tiribsizlarmi, shahardan kelgan aziz mehmonlar? Kamchiliklar yetarlimi? Yetarli, yetarli. Boshimizdan osh yotibdi. Ustiga ustak suv problemasi ham chiqib qoldi. Nimasi aytdi? Alamdan 50 ta 50 tadan olmasak bo'lmaydi shekilli. Xo'sh, so'z davrimizning buyuk rejissyori, qator problematik filmlar muallifi Sunnatulla Qarshiboyevga. Rahmat, rahmat, rahmat.
Mende bir ideya paydo bo'lib qoldi. Xo'sh, eshitaylik. Orol muammosi. Oo. Xullas men orolni to'ldirish masalasini ko'tarmoqchiman. Yo'q. Gap shundaki, Baxtiyor suv parisini berib tursa, biz uni orolga olib borib, qirg'oqlarda tamanno bilan yurg'izib qo'yib, qarang, ov yura olmaydi-yu. Yura olmasa suvga solamiz. A sho'r suvda qanday bo'larkin? Shu ham muammomi, tashkil qilamiz. Xo'sh. Kinochilar uchun bunaqangi masalalar chipuha. Ana mashhur Titanik ham okeanda emas, kattaroq basenda suratga olingan. Xullas oldinda suv parisi dumini lapanglatib suzib ketaveradi. Ortidan delfinlar, akulalar, baliqlar, bizga o'xshagan chavoqlar. Ha, baxti. Xullas bu masalani olamshumul muammoga aylantiramiz. Hay. Shu bilan orolni suvi ko'tarilib qolarmikan? Endi balki. Suv ko'tarilmasligi mumkin, lekin odamlarning ko'ngli ko'tariladi. Albatta. Ko'ngil masalasi birlamchi. Shunday dengizimiz bor ekan deb faxrlanganlar. Ha, bir muddat. To'g'ri. U ham bo'lsa yolg'on iftixor. Iftixor yolg'on bo'lmaydi. Qisqaroq qiling, maqsadga o'taylik. Ha. Xullas men bu qadaqni Orol dengizi yana suvlarga to'lib, junbushga kelishi, jo'sh urishi uchun ko'tarmoqchiman. Yashang. Bunaqa ko'tarishingda sho'rlik orolni sen quritasan-ku. Kinochi. Qani oldik. Olsang bo'lardi. Yo'q, Ruslan, ketmayapti. Hay, o'zing bilasan. Og'aynilar, kelinglar, bitta she'r eshitaylik. Baxtiyor, bitta she'r o'qib ber og'ayni. Ha, qani. Mayli. Oqsoqolning eshagiga. Buning bo'lmaydi. Yaxshi. G'uchchi cholning muchchisi. Qo'ysang-chi shu ezma chollaringni zamonaviyrog'idan o'qi. Mingta suluvni suydim. Bu boshqa gap. Haligi dehqongami, suvchigami bag'ishlangan she'ring bor edi-ku. Tinchgina o'tiraylik, og'aynilar. O'zimiz-ku. O'rtada begona yo'q. Suxani, tashib tortma og'ayni. Unaqa zamonlar o'tib ketgan. Shunaqa-de. Shunaqa. Suvchi. Unga rahmat aytib o'tirma. Behuda bir she'r bilan maqtab. Bir piyola choy bergil unga, bir yostiqqa yetgulik baxta. Qo'shiqni qo'yib bergil, eshitsin. Komiljonning dugohlarini. So'ng yoniga cho'pkinda sekin uqalab qo'y oyoqlarini. O'rtada g'aroyib sukunat. So'ng ajib jonlanish paydo bo'ldi. Shu bahonada boshlangan bahs va munozara mushoyiraga aylanib ketdi. Baxtiyordan keyin Shirin Suxani qator she'rlar o'qidi. Lekin hayot davom etardi. Suv parisi to'g'risidagi mishmishlar bolalar juda ko'pchilikning quloqiga yetib borgandi. Alarxusus parini qo'lga kiritish ishqiga tushganlar ko'payib bormoqda edi. Tuman markazidagi restoranda hakim boyvachcha tamaddi qilyapti. Stolda turli tuman noz-ne'matlar. Uning tepasida yoshroq yigit xijolat olmoq qo'l qovushtirib turibdi. Uzr xo'jayin, kelmadim. O'zingiz borar ekansiz kerak bo'lsa. Yaxshi. Bu bola o'sib qopti-da, ha? Hammayli. O'zimiz borsak boraveramiz-da. Bu paytda esa Baxtiyorning hovlisidagi tanish mehmonlar tarqalishayotgan edi. Shu asnoda ularning har biri Baxtiyorning yengidan kirib, yoqasidan chiqadi. Uni chekkaroqqa tortib, quloqiga nimanidir uqtirmoqchi bo'ladi. Faqat shoir Shirinboy Suxani bir chetda mamnun jilmayib turardi. Sababiki, u Baxtiyorning qizi Nilufar bilan suv parisini ko'rish masalasini pishitib bo'lgandi. Bular tarqalishib, Baxtiyor ichkariga kirgan ham ediki, tashqariga yengil mashina kelib to'xtadi. Xullas, og'ayni chalish, nima desang, qancha desang beraman. Og'ayni,
Bu dünyada sotilmaydigan narsalar ham borligini bilasanmi? Bilaman, bilaman. Biroq buni katta pulga sotib maishat qilib yashamaysanmi, og'ayni? Million desang ham beraman. Uzr, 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 hakim boyvachcha. Uzr. Toshingni ter deyishga majburman. Qani shunaqami? Shunaqa. Ey bola, haddingni bilgin. Bunaqa pulga 10 ta suv parisini sotib olsa bo'ladi-ya. Hakim boyvachcha o'zi olib kelgan bozorlikni apal-tapil paketga joyladi-da, xayr mazurni nasiya qilib chiqib ketdi. U chiqib ketgach, mahalliy mullalardan biri kirib keldi. Uni Baxtiyor yo'lakda qarshi oladi. Kiring, mulla sola. Ha, keldik. Shu desangiz, endi Baxtiyor boy halollab bermoqchi edik-da. U soqolini silab, sal andishaga borgan bo'ldi. Lekin Baxtiyor andisha qilib o'tirmadi. Nikohlash kerak bo'lsa, hali shahardan biror kattaroq domla kelib qolar. Uzr, siz bilan pachaklashishga vaqtim yo'q. Xayr. Hay, hay, hay. O'zingiz bilasiz, Baxtiyor boy. O'zingiz bilasiz. Biz aytdik, qo'ydik. Qolgani o'zingizga havola. Xo'p, xayr bo'lmasa, xayr. Xullas, saodat baxsh etkali kelganman degan suv parisi Baxtiyorni ko'p tashvishlarga qo'ydi. Lekin avval norizo bo'lib, bu voqeadan xursand edi. Negaki, parining tashrifidan keyin Gulsaraning kuniga 2 kosa sut beradigan sigiri 2 paqir sut berib, kunora 4 ta tuxum chiqadigan tovuq katakdan kuniga 40-50 tadan tuxum chiqadigan bo'lib qoldi. Tovuqlar kuniga 2 marotaba tuxumlaydigan bo'lib qolishgandi. Suv parisining taqdiri nima bo'ldi? Unga qasd qilganlarni kichi deb so'raysizmi? Ertaklardagidek qasd qilganlar past bo'lishdi. Baxtiyor suv parisini qaytarib ko'lga qo'yib yuborishga majbur bo'ldi. Bu yog'i endi boshqa hikoya. Lekin Baxtiyorning g'aroyib tushi hali davom etadi deb umid qilib qolamiz. Qadrli radio tinglovchilar, siz yozuvchi Yahyo Tog'aning Suv Parisi nomli asari asosida tayyorlangan radio postanovkani tingladingiz. Rollarni Toshkent teatrlari artistlari ijro etishgan. Dasturimiz esa davom etadi.